İçki İşler Vazirligi Tashkiliy Departamenti Situatsion Tahliliy Markaz tomonidan hududiy içki işler organlari navbatchilik qismi va 102 xizmat rahbarlari ishtirokida seminar trening o'tkazildi. Seminar trening doirasida O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, Prezident Davlat xavfsizlik xizmati, Mudofaa vazirligi, Milliy gvardiya, Davlat bojxona qo'mitasi, Davlat xavfsizlik xizmati, Davlat chegaralarini qo'riqlash qo'mitasi va Favqulodda vaziyatlar vazirliklari navbatchilik xizmat rahbarlar bilan idoralar aro hamkorlikni mustahkamlash, mavjud muammolarni hal etish yo'llari va istiqbollardagi vazifalar mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Suhbat davomida Situatsion tahliliy markazi va malaka oshirish institutining boy amaliy tajribaga ega ilmiy pedagogik xodimlari hamda mutaxassislar ishtirokida ichki ishlar organlarida boshqaruv va hamkorlikni samarali tashkil etish, biriktirilgan kuch va vositalarni boshqarish kabi dolzarb mavzularda interfaol mashg'ulotlar o'tkazildi. Tadbir yakunida faol va namunali xizmat olib borayotgan navbatchilik qismi va 102 xizmat rahbarlariga sertifikatlar topshirildi. Shuningdek, seminar trening davomida ishtirokchilarga vazirlik situatsion tahliliy markazi, uning ish faoliyati, boshqaruv tizimi kabilar, shu jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining yagona tezkor boshqaruv markazi imkoniyatlari tanishtirildi. Bundan tashqari ishtirokchilarga Toshkent shahar Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasidagi navbatchilik qismi ish faoliyati, so'rovnomadan foydalanish tartibi, navbatchilik qismi xodimlari tomonidan kuch va vositalarni boshqarish, boshqa davlat organlari bilan hamkorlikni va tungi xizmat faoliyatini tashkil etish tartibi amaliy namoyish etildi. Jarayonlar natijasida ish tajribasining almashinishi, sohadagi yangiliklar bilan tanishish hamda kelgusida faoliyat ko'lamining yaxshilanishi ko'zda tutilgan.